halimaxon yaqinda youtube kanallaridan biriga intervyu berdi intervyusida qamalganligi so'kinib gapirishdan tortinmasligi semizligi haqida gapirishlari yoqmasligi tomoshabinlarning oilaviy hayotiga aralashishlarini hazm qilolmasligi haqida fikrlar bildirgan aytishicha er undan yetti yosh kichik ekan shavkat mirziyoyev rossiyaga borishni rejalashtirmoqda mirziyoyev sportchilar kundalik turmush muammolarini o'ylasinmi yoki olimpiadaga jiddiy tayyorgarlik ko'rsinmi terma jamoalardagi tanish bilish va talabga javob bermaydigan sport musobaqalari xalqaro musobaqalar g'olib sportchilarni oliy ta'lim muassasalariga bepul qabul qilamiz prezident prezident jiddiy kamchiliklar uchun vazirni ishdan oldi prezident sutkashlikka yo'l qo'ygan vazirlik va hokimliklarni tanqid qildi o'zbekistonda harbiy xizmatga chaqiruv bo'yicha yangi tartiblar joriy etildi bahona topildi deputatlar avtomobillar narxini qimmatlashtiradigan qonun loyihasiga e'tiroz bildirdi prezident davlat xavfsizlik xizmati organlarining yana bir sohadagi vakolatlari belgilandi 2020 yil 1 yanvardan o'zbekistonda sovuq suv narxi oshishi kutilyapti prezident ayrim hujjatlarga o'zgartirish kiritildi chet el valyutasi bo'yicha talablardan biri keskin kuchaytirildi to'qayev davlat o'z fuqarolarini eshitishga majbur fransuz kompaniyasi o'zbekistonning PR bilan shug'ullanadi qirimda o'zbekistonliklar 15 yilgacha qamalishi mumkin reklama uchun uzr so'rab qolamiz ekranlarda murojaat uchun keltirilgan yani raqamlar asnosida sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi gijga qarshi kurashmoqchi bo'lsangiz tanadagi oq dovlarni yo'qotmoqchi bo'lsangiz shu o'rinda semirmoqchi yoki yozmoqchi muskullaringizni chiroyli qomatga ega bo'lishini xohlasangiz agarda sizda urologik muammolar yuzaga kelgan bo'lsa yokida bo'lmasam 100 foiz ishonchli soch soqol o'stirish vositasini izlayotgan bo'lsangiz sof savdo o'z mahsulotlarini sizlarga taqdim etadi ekranlarda chiqib turgan murojaat uchun taqdim etilgan raqamlarga hoziroq aloqaga chiqing bahona topildi deputatlar avtomobillar narxini qimmatlashtiradigan qonun loyihasiga e'tiroz bildirdi kunning birinchi yarmida ekologik vaziyatni yaxshilash maqsadida avtomobillar utilizatsiyasi uchun utilizatsiya yig'imini joriy etishga qaratilgan qonun loyihasi uzlid fraksiyasi yig'ilishida deputatlar tomonidan qattiq e'tiroz va ikkilanishga sabab bo'ldi deb yozadi deputat rasul kusherbayev so'zga chiqqan deputat hamkasblarimiz mutaxassislardan bunaqa tartibni kiritishni asoslab berishni so'rashdi biroq tayinli javob bo'lmadi men ham bunaqa yig'imni joriy qilishda ekologik vaziyatni yaxshilash bosh maqsad ekanligiga shubha borligini bildirdim shundoq ham qimmat avtomobillar utilizatsiya yig'imi joriy qilinsa yanada qimmatlashmasligiga kim kafolat beradi ekologiya juda yaxshi bahona topildi kusherbayevning qayd etishicha fraksiya a'zolarining e'tirozlaridan ko'rindiki qonun loyihasi ovozga qo'yilsa qo'llab quvvatlanmaydi shu bois iltimosga ko'ra ma'lum muddatga kun tartibidan chiqarib tashlandi bunaqa ko'rinish va ahvoldagi loyihani yaqin orada o'tkazmasak kerak agar yana xullas hammaga insof va chidam deya fikrini yakunladi rasul ko'sherbayev ikki ming yigirmanchi yil birinchi yanvardan o'zbekistonda sovuq suv narxi oshishi kutilyapti o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev beshinchi sentyabr kuni aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash bo'yicha ustuvor vazifalarga bag'ishlangan yig'ilish o'tkazdi prezident matbuot xizmati xabariga ko'ra yig'ilishda tariflarni erkin bozor talablari asosida belgilash va sohaga xususiy investitsiyalarni jalb qilish kerakligi ta'kidlangan qolaversa toza ichimlik suvi ishlab chiqarish va tarqatish inshootlari hamda iste'molchilarni ikki ming yigirma ikkinchi yil oxiriga qadar yuz foiz hisoblagichlar bilan ta'minlash lozimligi qayd etildi shu maqsadda moliya vazirligi uy joy kommunal xizmat ko'rsatish vazirligiga 2020 yil 1 yanvardan tariflarni xizmatlar tannarxini to'liq qoplash va modernizatsiya xarajatlarini hisobga olgan holda belgilash vazifasi yuklatildi yig'ilishda ma'lum qilinishicha yigirma yetti ming kilometr yoki 38% suv tarmoqlari avariya holatda bo'lsa ikki mingta yoki 20% suv nasoslari ishdan chiqqan shaharlarning faqat 79 tasida 57% kanalizatsiya tizimi mavjud uning ham yigirma uch foizi ta'mirga muhtoj o'zbekistonda harbiy xizmatga chaqiruv bo'yicha yangi tartiblar joriy etildi prezident tomonidan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun imzolandi qonun bilan o'ndan ortiq qonunlarga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi qonunga kiritilgan o'zgartirishlarga ko'ra endilikda muddatli harbiy xizmat muddati kalendar hisobida 12 oy qilib belgilandi shuningdek endilikda fuqarolarni chaqiruv uchastkalarida qayt etish ular umumta'lim maktabidagi yoki o'rta maxsus ta'lim muassasasidagi oxirgi o'qish yilining aprel may oylarida amalga oshiriladi hozirga qadar ular 16 yoshga to'lgan yil aprel iyun oylarida amalga oshirilib kelingan ahona topildi deputatlar avtomobillar narxini qimmatlashtiradigan qonun loyihasiga e'tiroz bildirdi kuning birinchi yarmida ekologik vaziyatni yaxshilash maqsadida avtomobillar utilizatsiyasi uchun utilizatsiya yig'imini joriy etishga qaratilgan qonun loyihasi uzfraksiyasi yig'ilishida deputatlar tomonidan qattiq e'tiroz va ikkilanishga sabab bo'ldi deb yozadi deputat rasul kusherbayev so'zga chiqqan deputat hamkasblarimiz mutaxassislardan bunaqa tartibni kiritishni asoslab berishni so'rashdi biroq tayinli javob bo'lmadi men ham bunaqa yig'imni joriy qilishda ekologik vaziyatni yaxshilash bosh maqsad ekanligiga shubha borligini bildirdim shundoq ham qimmat avtomobillar utilizatsiya yig'imi joriy qilinsa yanada qimmatlashmasligiga kim kafolat beradi ekologiya juda yaxshi bahona topildi kusherbayevning qayd etishicha fraksiya a'zolarining e'tirozlaridan ko'rindiki qonun loyihasi ovozga qo'yilsa qo'llab quvvatlanmaydi shu bois iltimosga ko'ra ma'lum muddatga kun tartibidan chiqarib tashlandi bunaqa ko'rinish va ahvoldagi loyihani yaqin orada o'tkazmasak kerak agar yana xullas hammaga insof va chidam deya fikrini yakunladi rasul Ko'sherbayev. talabalarga stipendiyali va stipendiyasiz to'lov kontrakt miqdorlarini to'lash imkoniyati yaratildi Bakalavriat, magistratura va ikkinchi mutaxassislik bo'yicha kunduzgi ta'lim shaklida to'lov kontrakt asosida ta'lim olayotgan talabalar kontrakt miqdorini stipendiyali yoki stipendiyasiz holda to'lovlarni amalga oshirishlari mumkin jadvalda kunduzgi ta'lim shakli bo'yicha to'lov kontrakt qiymati miqdori stipendiya to'lovlarini inobatga olgan holda tasdiqlangan shaklda keltirilgan Stipendiya qiymat miqdorlari har oylik talabaga to'lanishi belgilanayotgan 400 yuz ming so'm bir yilda jami 4 million 800 yuz ming so'mni chegirib tashlash hisobiga shakllantiriladi misol uchun bakalavriatning pedagogika ta'lim yo'nalishi bo'yicha to'lov kontrakt asosida ta'lim oladigan talaba 2019-2020 o'quv yildan boshlab quyidagi tartibda to'lovlarni amalga oshirishi mumkin stipendiya bilan 10 million yetti ming so'm stipendiyasiz 5 million to'qqiz ming izoh 2019-2020 o'quv yildan boshlab to'lov kontrakt asosida tahsil olayotgan talabalarga oylik to'lanadigan stipendiya miqdori 400 yuz ming so'm etib belgilanadi mehnatga haq to'lashning eng kam miqdori 2019 yil 1 avgustdan boshlab 634 yuz ming so'm etib belgilangan prezident davlat xavfsizlik xizmati organlarining yana bir sohadagi vakolatlari belgilandi o'zbekiston respublikasi prezidenti xavfsizlik va mudofaa sohasidagi qonun hujjatlari takomillashtirilishi munosabati bilan o'zbekiston respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonunni imzoladi hujjat bilan o'zbekiston respublikasining 2014 ming o'n to'rtinchi yil o'n mayda qabul qilingan huquqbuzarliklar profilaktikasi to'g'risidagi o'raq 371 sonli qonuniga quyidagi qo'shimcha va o'zgartirishlar kiritildi 9 moddaning huquqbuzarliklar profilaktikasini bevosita amalga oshiruvchi organlar va muassasalar tizimi birinchi qismi huquqbuzarliklar profilaktikasini bevosita amalga oshiruvchi organlar va muassasalar tizimiga quyidagilar kiradi quyidagi mazmundagi 5 xat boshi bilan to'ldirildi o'zbekiston respublikasi prezidenti davlat xavfsizlik xizmati organlari quyidagi mazmundagi o'n ikki birinchi modda bilan to'ldirildi o'n ikki birinchi modda o'zbekiston respublikasi prezident davlat xavfsizlik xizmati organlarining huquqbuzarliklar profilaktikasi sohasidagi vakolatlari o'zbekiston respublikasi prezidenti davlat xavfsizlik xizmati organlari huquqbuzarliklar profilaktikasiga doir davlat dasturlarini ishlab chiqish va amalga oshirishda ishtirok etadi huquqbuzarliklar profilaktikasini amalga oshiradi shu jumladan huquqbuzarliklarning sodir etilish sabablarini va ularga imkon berayotgan shart sharoitlarni aniqlaydi bartaraf etadi qo'riqlanuvchi shaxslarning manfaatlari xavfsizligi va daxlsizligiga qarshi huquqbuzarliklar sodir etishga moyil bo'lgan shaxslarning hisobini yuritadi huquqbuzarliklar profilaktikasini bevosita amalga oshiruvchi va unda ishtirok etuvchi boshqa organlar hamda muassasalar bilan hamkorlik qiladi qirimda o'zbekistonliklar 15 yilgacha qamalishi mumkin qirimda 5 nafar o'zbekiston fuqarosi tamagirlikda ayblanib hibsga olindi o'zbekistonliklar o'z jinoyatlari sxemasini 1990 yillardan olgan lenin tuman sudiga uchta holat bo'yicha guruh bo'lib kuch ishlatgan holda tamagirlikda ayblanayotgan 5 nafar o'zbekistonlikning jinoyat ishi tushgan tamagirlik sxemasi 90 yillarda mdh davlatlari hududida ommalashgan bo'lib unda jinoiy guruhning har bir a'zosi ma'lum vazifani bajargan ular o'z o'ljalarini aldab xoli joyda kerak bo'lsa kuch bilan pullarni olib qo'ygan xalqaro musobaqalar g'olib sportchilarni oliy ta'lim muassasalariga bepul qabul qilamiz prezident sport turlari bo'yicha xalqaro musobaqalar g'oliblari o'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalariga bepul qabul qilinadi davlat rahbari ushbu yig'ilishda 2020 ming yigirmanchi yil yaponiyaning tokio shahrida o'tkaziladigan yozgi olimpiada o'yinlariga tayyorgarlik qoniqarsiz ekanini alohida ta'kidlagan tokio olimpiadasiga juda oz qoldi bizda bo'lgan tahlil tayyorgarligimiz umuman qoniqarsiz bu majlisdan xulosa qilib har bir hudud har bir tarmoq har bir yo'nalishi bo'yicha har bir federatsiya bo'yicha alohida qaror qabul qilamiz har bir federatsiyaning o'z bazasi bo'lishi kerak albatta federatsiyalarning hududlarda tayanch bazalari bo'lmasa biz aytgan natijalarga erishib bo'lmaydi deydi mirziyoyev shavkat mirziyoyev o'z nutqida davom etarkan o'zbekiston respublikasi jismoniy tarbiya va sport vazirligi hamda milliy olimpiya qo'mitasining taklifini qo'llab quvvatladi jismoniy tarbiya va sport vazirligi ham milliy olimpiya qo'mitasining qo'shima tavsiyasi asosida ta har bir otmga har yili 10 tadan 20 yigirmatagacha xalqaro musobaqa g'oliblari bo'lgan yoshlarni qo'shimcha kvota bo'yicha bepul o'qishga qabul qilish tartibini joriy qilamiz degan shavkat mirziyoyev o'zbekiston prezidenti shavkat mirziyoyev rossiyaga tashrif buyurishni rejalashtirmoqda davlat rahbarining xorijga safarga tayyorgarlik ko'rish masalasi investitsiyalar va tashqi savdo vaziri sardor umrzoqov raisligida o'tkazilgan yig'ilishda muhokama qilindi tegishli idoralar va vazirliklar rahbarlari rossiya federatsiyasiga yuqori darajadagi tashrifga tayyorgarlik ko'rishda yuqori rentabellik va milliy iqtisodiyotning kompleks rivojlanishi uchun ahamiyatli yangi loyihaviy takliflarni tayyorlash maqsadini ilgari surgan holda o'zlariga asosiy vazifalarni belgilab oldilar deyiladi investitsiyalar va tashqi savdo vazirligi xabarida